dahshat qo'shiq aytaman deb o'ylab karaokega bora oladigan tanishinglar bor. O'zini estradamiz darg'asiman deb o'ylaydi, qarg'asi ham masali bola. Qo'shiq aytishni boshlab qoladi, mikrofon hayron, qanday bitta odamdan ikki xil ovoz chiqyapti deb. Kalonchi o'z xohishi bilan ishdan bo'shamoqchi уже. U mayli mana Doston Ergashev oxirgi 5-6 yil ichida bor iste'dodini ishlatib, qo'shiqlarini san'atni qaysidir cho'qqisiga olib chiqdi. Mana bola aytganda Lyuboy bitta qo'shig'ini 23-sekundigacha aytib turib, ash cho'qqidan pastga olib tushib berdi, mana tomog'i bilan. Hali ko'rsatuvlarda bilsanglar, falsh aytyapsiz deb sudyalar o'tiradi-yu, u bola yo'talsa falsh, yo'talsa. Qo'shiq aytyapsa, xonadan chidomay chiqib ketasiz tashqariga. Bitta hamtasi kelib, "Aka, kim o ichkarida chivin bilan duet aytayotgansiz? Iloji yo'q, sharmanda bo'lib ketmay" deb turib, "Aka, Hindistonda mehmon bor edi, ularni nola mashinaqa ekan" deb berasiz, iloji yo'q. Chiqib ketasiz, 5-6 kundan keyin hali qo'shiq aytgan xonaga ketsangiz, hali ham ovozlari aylanib yurgan bo'ladi ashida, chiqib ketmasdan. Istinobda u ovozlar uchun chiqib ketisham. Voy, qo'shiq aytmayam deya olmayapmiz. Mana shunday yo'talsa falsh yo'taladiganlar ham hozir bitta qo'shiq o'xshab bo'lsa, bir pasda hali kutib olingi Elibazor dog'idagi san'atkor bo'lib qolyapti-yu, ashuncha qo'yapmiz.